Jondor tuman hududiga kiradigan uchastka sotuvda bu yer Jondor markazidan 8 kilometr chiqadi ekan. Hozirgi kundagi nomi Chilonzor mahallasi, oldin Akachakka qishlog'i nomi bilan barcha Jondorliklar yaxshi biladi. Kim agar Jondordan yaxshi tayyor uchastka qidirib yurgan bo'lsa, agar o'shalarga shu videomizni ulashishlaringizni so'ragan bo'lar edik. Uchastkamiz 15 sotix maydonga ega, yashashga tayyor, bir 2 yilcha odam yashamagan, juda ham katta yerlari bor, xonalari ham juda ham ko'p. Biz boshdan tushuntirib o'tamiz. Mana bu darvozaxonasi oldin qismi, oldinda ham alohida yerchasi bor, mevali daraxtlari bor. Mana shu oxirigacha ketgan, mana shu gaz turba o'tgan joygacha ketgan, yana ko'rib turgan turbalarimiz o'tgan joygacha borgan. Bu mahallada gazdan, tokdan muammo yo'q deyaptilar. Faqat ichimlik suvi xonadonlargacha yetib kelmagan. Hamma xonadonning oldida mana bunaqa kolodislari mavjud. Bu necha tonna, bir 2-3 tonna suv ketadi bunga. Yopiq ketmaydi tagi. Suv ketmaydi. Mana bu raqamlarga murojaat qilsalaringiz ham bo'ladi. Mana yozib qo'yilgan 93lik 136 06 52 raqamlarga yoki videoni oxirida qoldiradigan raqamimizga murojaat qilsalaringiz ham bo'ladi. Darvozaxonamiz juda ham katta darvozani o'zi qimmat Versace darvoza o'rnatilgan. Xohlagan turdagi yengil mashina, ba'zi bir yuk avtomashinalari ham ketaveradi. Oldilari nima qilingan? Sement qilingan. Bu tomoni aytganimda mevali daraxtlar, tashqi fasad to'liq podvashivka bo'lgan, ichkari devorlar ham podvashivka qilingan hammasi. Derazalarimiz hammasi nima o'sha akfa derazalardan o'rnatilgan. Mana bu yoqda gazni shotchigi, bu tomonda to'kimizni shotchigi bor. Darvozasini o'zimiz ochib qo'ydik, yaxshiroq ko'rinsin deb. Ko'rib turibsizlar, qimmat darvozadan qo'yilgan. Darvozaxonasi ham anchagina katta. Eshikdan kirgan, darvozadan kirganda o'ng qo'lda bitta xonasi bor. Bu mehmonxonami? Birinchi xonamiz mehmonxona. Mana bu yerda yana bitta terrasadagi joy qilib qo'yganlar. Yozda o'tirib mehmonlar choy ichadigan joy, bitta tapchan qo'ysa bo'ladi, stol stul qo'ysa bo'ladi. Bu tomonda yana bitta xonasi, xona oshxonamiz ekan. Bu qishki oshxonasi, yozgi oshxonasi tashqarida bor. Gaz plitamiz bor ekan, gaz o'zi ham bor. Xo'p, ba'zi bir jihozlar ham qoladi. Shu ko'rib turgan xonalaringizdan sotayaptilar. Bu tomon tashqarisi juda ham chiroyli. Chap qo'lda yana bitta xonamiz bor. O'zgina yorug'ligi pastu, chiroq yo'q ekan hozir. Ko'rib turibsizlar, balandligi visokopatalov uchun tepalari to'liq uchastka shifr qilingan, hech qayerdan suv o'tmaydi. Bu katta bitta xonamiz G shaklida. Bu xonadan yana ikkita xonaga o'tiladigan joyi bor. Mana bunaqa gazlik pechlar o'rnatilgan, pechkalar. Mana bu yana bitta xonamiz. Umumiy nechta xona bor uchastkamizda? Sal o'zidan sanamaganmiz. 7 ta xonasi bor ekan uchastkamizni. Bu xonani oxirida endi bizda madon deyiladi, madon kladovka. Kladovka deyiladi, madon qilingan. U ham bor. Ayoqda ham joy pol qilingan. Yashashga tayyor uchastkamiz. Mana bu yoqdan bir hovlini ko'rsatib o'tsam bo'ladi. O'zi tashqariga chiqib yana ko'rsataman. Mana bu alohida yana bitta eshikcha qilib qo'yganlar, tashqariga chiqadigan. Ayoqdagi hamma joy podvashivka qilingan, o'sha kafil bilan qilingan bu. Buruschatka, buruschatka bilan podvashivka qilib chiqilgan. Yeri juda ham katta, bu yerda ham bir nechta mevali ko'chatlar bor, undan tashqari hozirda beda ekib qo'yilgan. Xohlagan turdagi yana o'zlaringiz dehqonchilik qilsalaringiz bo'ladi, parnik qilsa bo'ladi, unumdor yer deyaptilar. Bir necha yildan buyon beda ekilyapti, yer unumdor bo'lib qolgan hozir. O'sha boshqa unaqa parnik qilinmagan yoki mevali ko'chatlar ekilmaganini yuzasidan hozir yeri juda ham unumdor holatda turibdi. Kim olib o'sha biznes qilsa ham bo'ladi. Gulli nimalari ham bor, gullarimiz ham bor. Yaxshi ko'rinmayapti o'zgina yorug'lik pastligi tufayli. Ko'rib turibsizlar, bu tomonda nima yozgi tandirxona. Ham yozgi oshxona va tandirxona o'rinda mana tandirimiz bor. Tepalar hamma joy aytganimdek shifr qilingan. Uchastkamizning o'zi ham to'rt tomoni yopiq. Ko'rib turganingizda shifr olingan. O'zgina yaqinlashtirib ko'rsataman. Xo'p. Bu yog'i yuvinish xonasi bor ekan bu yerda bitta. Ichkarida sharoitlari bor. Gaz shergacha kelgan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Bu yoq devorlar ham hamma joy podvashivka. Bu tomon bitta ombor xonada o'zi yopiq turibdi. Remont qilinmagan oddiy holatda ombor xona. Mana bu tomonda mol xonaga sharoit qilingan. Mol boqadiganlar bo'lsa agar yo'laveradi. U oldinda hojatxonasi bor. Aytganimda maydoni juda ham katta, shifrlar qilingan. Xo'p. Bu yerda anor bor ekan, ana so'ganini
görüşleriz mümkün. Anorla oz özümüzden birlikte terip olduk bana. Bu meyveleri bor barakali xonadon kim agar olmoqchi bo'lsa agar raqamlarimizga murojaat qilinglar. Buxoro shahardan hozirda majbur bo'lib sotyaptilar. Oilaviy ahvollari to'g'ri kelmasligi tufayli shahardan agar kvartira bo'ladigan bo'lsa kelishilgan holda barterga ham kelishimiz mumkin. Bu yerda yana ikkita xonasi bormi? Bu yerda yana ikkita xonamiz bor. Bu tomondagi bitta xonamiz ikkita da to'yiz xona bor ekan, ichma-ich, ikkita zal, ayoqtay pol qilib qo'yilgan, tepalari ham nima, o'sha nima deydi buni, DVP patologlar qilib qo'yilgan, faqat remont qilib bo'lish kerak, cho'p ko'ri taxlangan ekan, derazalar o'rnatilgan, akfa derazalar, ichki eshigi ham o'rnatilgan, faqat bitta remontni qaytib o'tish kerak, to'g'ri ayoqtaylar pol qilingan, mana bu ko'chaga chiqadigan yana bitta xonasi, ko'chadagi derazalar va bitta bir ham ombor xonasi, kladovkachasi bor ekan. Mana shu uchastka kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilinglar. Manzilni yana bir bor eslatib o'tamiz. Jon Dor tuman, xo'sh, eski Akachakka qishlog'i hozirgi kundagi Chilonzormi? Chilonzor mahallasida joylashgan 15 sotix maydonga ega uchastka.